Assalomu alaykum. O'tgan hafta davomida parlament yuqori palatasida ko'rib chiqilgan dolzarb masalalarning qisqacha tafsilotini e'tiboringizga havola etamiz. Oliy Majlis Senati raisi, odam savdosiga qarshi kurashish va munosib mehnat masalalari bo'yicha milliy komissiya raisi Tanzila Narbayeva xalqaro mehnat tashkiloti tomonidan Butunjahon ijtimoiy adolat kuniga bag'ishlab video konferens aloqa shaklida tashkil etilgan Yevropa va Markaziy Osiyoda har bir avlod uchun ijtimoiy adolatni ta'minlash mavzusidagi xalqaro vebinarda ishtirok etdi. Vebinarda ijtimoiy adolatni har tomonlama ta'minlash sohasida amalga oshirilgan ishlar hamda yoshlar uchun munosib mehnat, ta'lim olish, ishga joylashtirish borasida yaratilgan imkoniyatlar, tajribalar, shuningdek sohada xalqaro hamjamiyat, xususan xalqaro mehnat tashkilotiga a'zo davlatlar oldida turgan vazifalar xususida so'z yuritildi. O'zaro fikr almashildi. Hafta mobaynida Senat qo'mitalari tomonidan O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi loyihasi muhokama qilindi. Bo'lib o'tgan yig'ilishlarda senatorlar, tegishli vazirlik va idoralar vakillari, ekspertlar hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Qo'mitalar tomonidan davlat dasturidagi ko'plab vazifa va maqsadlar yuzasidan taklif hamda fikr-mulohazalar bildirildi. O'tgan haftada xalqaro hamkorlik yo'nalishida ham faol ish olib borildi. Senatning xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi raisi Malika Qadirxonova Amerika Qo'shma Shtatlari xalqaro taraqqiyot agentligining gender tenglik hamda ayollar huquq va imkoniyatlarini kengaytirish bo'yicha katta koordinatori BG boshchiligidagi delegatsiya bilan uchrashdi. Uchrashuvda O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi munosabatlar, jumladan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash borasida USAID bilan hamkorlik masalalari muhokama qilindi. Senatning xalqaro munosabatlar, tashqi iqtisodiy aloqalar, xorijiy investitsiyalar va turizm masalalari qo'mitasi raisi Ravshanbek Alimov boshchiligidagi O'zbekiston Oliy Majlisi delegatsiyasi Amerika Qo'shma Shtatlariga tashrif buyurdi. Delegatsiya a'zolari Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressida amerikalik hamkasblari bilan ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazdi. Shuningdek, Wyoming shtatiga tashrif buyurib, mahalliy hokimiyat organlari faoliyati bilan tanishdi. O'tgan haftada senatorlar fuqarolar murojaatlari bilan faol ishlashni davom ettirdi. Parlament yuqori palatasiga jami yuborilgan murojaatlar soni 234 tani tashkil etdi. Ularning 61 tasi elektron shaklda, 173 tasi esa yozma ravishda kelib tushgan. Bundan tashqari senatning fuqarolar qabulxonasida 70 nafar fuqaro qabul qilindi. Jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qonunchilikda ko'zda tutilgan normalarga muvofiq ko'rib chiqilmoqda. Bu ma'lumotlarimizning so'nggisi edi. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Efirda parlament vaqti ko'rsatuvi. E'tiboringizni Oliy Majlis Senatining navbatdagi 50-yilchi yalpi majlisi tafsilotlariga qaratamiz. Bollar ombudsmaniga 3 kun ichida ma'lumot berish kerak degan narsa qonun bilan belgilanmoqda. 5 million aholining bandligini ta'minlash maqsad qilingan. Bittigi tadbirkorlar ulushandan xulosa qilmagan. Xabaringiz borki, har bir yalpi majlis avvalida senatorlar joylardagi muammoli masalalarni o'rtaga tashlaydilar. Undagi kamchiliklar, suskashliklar yoki yechimini kutayotgan muammolar tahlil etilib, maxsus qo'mitalarga topshiriqlar beriladi. Senator Farmon Toshev Samarqand viloyatidagi 59-chi ko'zi ojizlar maktab-internatidagi mavjud muammo bo'yicha o'zini taklif-mulohazalarini bildirdi. Taklifim bor edi. Bu ham bo'lsa, Samarqandda 59-chi ko'zi ojizlar maktab internati mavjud. 22 yilda davlatimiz rahbari tajribi chog'ida uni ko'rib juda ko'p yordam berib, nihoyatda bir yaxshi xayrli ishlarga bizni boshladi va viloyat hokimligiga o'shanda ko'zi ojizlar uchun oqchani qurish kerakligini, bino borligini ta'mirlashini aytganda, bu narsa juda qisqa muddatda chiroyli qilindi, eng zamonaviy dunyodagi yaxshi texnologiyani olib kelib 60-70 nafar bolaga mo'ljallangan yaxshi bog'cha binosi ichkaridan qad rostladi. Lekin uni rasmiylashtirish hali qiyin bo'lyapti. Shuning uchun bunga hali Sog'liqni saqlash vazirligidan, moliyadan yoki xalq ta'limidan nimadir nizomlar, boshqa narsalar, roziliklar kerak ekan, shu sal cho'zilib ketyapti. Shuni iltimosimki, Senatni tegishli qo'mitasi yordamida uchalasini bir joyga qo'shsak va bir kelishib tezlashtirib bersak, chunki viloyatda 70 nafar ana shunday ko'zi ojiz bolalar boshqaga borolmayapti uyida, ular inglizcha ta'limga ham yalb etilgani yo'q alohida joylarda. Bu yerda esa sharoit turibdi, lekin ochilmayapti sanchidan buyon. Bu yerda juda ko'p rahbarlar kelib ketgan va uni sifatini ko'rib juda ma'qul degan. Shuning uchun men iltimos qilardim, mana xatimiz ham bor, o'tgan yil yozilgan bu narsa ta'lim vazirligiga. Birgalashib qilmasa, baribir bir-biriga xat yozib ketib ketishi mumkin deymanda. Mana shuni tezlashtirib bersak, men ularga yangi qurilgan zamonaviy binodan bir bolalarimiz uzib
foydalansa degan niyatim bor. Rahmat. Albatta bolalarga e'tibor berish nuqtai nazardan nafaqat bolalarga balki jamiyatimizning har bir fuqarosiga salomatlikni tiklash, tibbiy xizmat turlari bo'yicha ijobiy xizmatlar ko'rsatish orqali har bir masalaga jiddiy yondashishimiz bugungi islohotlarning negizini tashkil etadi. Albatta ko'tarilgan masala bo'yicha Senatning tegishli qo'mitalariga maxsus topshiriqlar berildi. Bugungi yalpi majlisda senatorlar e'tiboriga kambag'allikni qisqartirishda tadbirkorlik subyektlari bilan o'zaro manfaatli hamkorlik o'rnatishga qaratilgan chora-tadbirlar o'rnatilganligi munosabati bilan Soliq kodeksiga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun havola etildi. Ushbu qonun Senatning byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi tomonidan majlis kun tartibiga kiritilgan. Ma'lumki, soliq imtiyozlari va preferensiyalar, xususan, soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatini berish hamda pasaytirilgan soliq stavkalarini belgilash orqali tadbirkorlik subyektlarini kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan chora-tadbirlarga faol jalb qilish maqsadga muvofiq. Shu bois ham ushbu qonun bilan Soliq kodeksiga tadbirkorlik subyektlariga ular yaratgan yangi ish o'rinlari soniga qarab tegishli soliqlarni muayyan muddatlarda bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati berilishi kiritilmoqda. Aholining keng qatlamini tadbirkorlikka jalb qilish hamda ularni doimiy daromad manbalariga ega qilish hamda shu doimiy daromad manbalarini yanada kengaytirishga qaratilgan va shu yo'nalish shu asosida kambag'allikni qisqartirish hamda kam ta'minlangan oilalarni bandligini ta'minlash bo'yicha juda katta islohotlar amalga oshirilyapti. Demak, mana shu amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida demak hududlarda ham juda katta ishlar amalga oshirilib, asosan aholini shu kam ta'minlangan qismlarni bandligini ta'minlash bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Bu joylarga chiqqan paytda senatorlar tomonidan albatta o'rganilyapti. Mana raqamlarga e'tibor beriladigan bo'lsa agar keyingi mana yillarda kambag'allikni qisqartirish darajasini qaraydigan bo'lsak 2022 yilda bu 14% tashkil qilgan bo'lsa 2023 yil yakunlari bilan demak bu 3.1%ga qisqartirib demak 11% tashkil qilganligini ko'rishimiz mumkin. Demak bu islohotlar o'zini samarasini berayotganligini ko'rsatyapti. So'zga chiqqan senatorning fikrlariga ko'ra, kodeksda ko'zda tutilgan qo'shilgan qiymat, foyda solig'i hamda jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan tashqari barcha soliqlarni ular yaratgan yangi ish o'rinlari soniga qarab bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati berilmoqda. Jumladan 51 tadan 100 tagacha yangi ish o'rin yaratilganda 3 oygacha, 101 tadan 200 tagacha yangi ish o'rin yaratilganda 6 oygacha, 200 tadan ortiq yangi ish o'rin yaratilganda 12 oygacha etib ifodalandi. Shuningdek, 20 ming tadbirkor 500 ming malakali mutaxassis dasturi doirasida ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan fuqarolarni ishga qabul qilgan va ular jami ishchilar sonining kamida 20%ini tashkil etgan yuridik shaxslarga mol mulki solig'i va yer solig'idan imtiyoz berilmoqda. Hozir mana Erkin Fazilovich aytib ketdilar, qonun bilan tanishganimizda ham muhokama qilganda ko'rganmiz, 20 ming tadbirkor 500 ming malakali mutaxassis dasturiga kiritilgan tadbirkorlik subyektlari yangi ish o'rni yaratadigan bo'lsa, ularga soliqni bo'lib-bo'lib to'lash imkoni berilmoqda. Lekin bu imtiyoz to'xtatilmasligi belgilanyapti va biz hozir guvoh bo'layapmiz, tadbirkorlarimizni faoliyatini bu vaqtni o'zida ham Toshkent shahrida ham viloyatlarda ham faoliyat olib borishmoqda. Va men so'ramoqchi edim, agar tadbirkor Toshkent viloyatida, masalan, yuridik manzili Toshkent viloyatida ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, faoliyat olib boradigan manzili Toshkent shahrida bo'lsa, bu tartib qay tarzda qo'llaniladi? Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan bo'lsa, albatta u ham shu imtiyozdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Lekin Toshkent shahrida faoliyat yuritayotganda bitta qiyinchilik bor. Aytilayotgan shu tadbirkorimiz haqiqatan o'zi lekin mol mulklari Toshkent shahrida bo'ladigan bo'lsa, u albatta shu bu soliqni Toshkent shahridan ro'yxatdan o'tkazgan bo'ladi. Shuning uchun bu soliqni Toshkent shahrida ro'yxatdan o'tgani uchun bu soliqni to'lash imkoniyatiga ega bo'lmaydi. Lekin Toshkent viloyati ro'yxatdan o'tgani uchun boshqa aytaylik o'sha aylanmadan soliqni Toshkent viloyati to'laydi va uni bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatiga ega bo'ladi.
tahlillar, bahs-munozaralar, takliflar bilan yalpi majlisda yangi qonun qabul qilindi. Qonundagi muhim o'zgarish va qo'shimchalardan asosiy ko'zda tutilgan maqsad tadbirkorlarga ular yaratgan ish o'rinlariga qarab soliqlar to'lash muddatini uzaytirish. Bu orqali yangi ish o'rinlarini ko'paytirish, kambag'allikni qisqartirishga ko'maklashishdir. Bu imtiyozni tatbiq etilishida ma'lum bir shartlar ham ko'zda tutilgan. Albatta, qabul qilinadigan yangi ish o'rinlariga qabul qilinadigan fuqarolarimiz ijtimoiy himoya reyestriga kiritilgan fuqarolar bo'lishi hamda ular kamida bir yil davomida eng kam ish haqini bir barobardan kam bo'lmagan miqdorda oylik to'lashlari kerak. Keyin shu qabul qilingan ishchilar, mana shu reyestrda turgan ishchilar soni tadbirkorlik subyektining umumiy ishchilar sonida foizdan kam bo'lmagan ulushni tashkil qilish kerak. Mana shu holatda demak imtiyozlar beriladi. Albatta bu imtiyozlar aholining keng qatlamini, ayniqsa ishsiz fuqarolarimizni ish bilan band qilishga, ularning doimiy daromad ega qilinishida bu davlat tomonidan bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tomondan demak tadbirkorlik subyektlarining o'zlari ham manfaat bor. Chunki ular o'zlarining faoliyatlarini yanada kengaytirish hamda imtiyozlarni hisobidan bo'shagan mablag'lardan yana qo'shimcha ish hajmlarini oshirish imkoniyatlariga ega bo'ladilar. Mikroqarz berishning maksimal summasi 100 million so'mgacha oshirilmoqda deyildi. Ayrim qonun hujjatlariga kredit majburiyatlarini bajarish tartibini takomillashtirish hamda aholining mikromoliyaviy xizmatlardan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirishga qaratilgan o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun muhokamasi chog'ida. Ta'kidlandiki, ushbu qonun bilan Fuqarolik kodeksiga va nobank kredit tashkilotlari mikromoliyalashtirish faoliyati to'g'risidagi qonunga o'zgarish va qo'shimchalar kiritilmoqda. Fuqarolik kodeksiga kiritilayotgan qo'shimchalarga asosan aholi va tadbirkorlarga ajratilgan mikroqarz yoki kredit bo'yicha amalga oshirilgan to'lov summasi agar qarz oluvchining majburiyatlarini bajarish uchun yetarli bo'lmasa, qarz oluvchining qarzi belgilangan tartibda undiriladi. Aholi va tadbirkorlik subyektlari tomonidan ayrim sabablarga ko'ra kredit to'lovlarini kechiktirgan holda yoki qisman to'lash holatlarini ko'plab kuzatish mumkin. Bunday hollarda amaldagi qonunchilikka muvofiq kredit tashkilotlari qarzdorlar tomonidan to'langan pul mablag'lari krediti bo'yicha qarzdorlikni qoplash uchun yetarli bo'lmagan taqdirda ushbu mablag'lar dastlab ijroni olishga qaratilgan chiqimlarni undirishga, kredit foizlarini to'lashga, ortgan qismi esa kredit bo'yicha asosiy qarzni qoplashga yo'naltiriladi. Natijada kredit bo'yicha asossiz qarz o'z vaqtida qoplanmaganligi sababli aholi va tadbirkorlarni qo'shimcha kredit foizlarini to'lashiga olib keladi. Shu bilan birga aholi va tadbirkorlik subyektlariga ajratilgan kreditlar bo'yicha qarzdorlikni va unga hisoblangan foizlarni undirish haqida sudning hal qiluv qarori chiqarilgandan keyin ham ayrim kredit tashkilotlari tomonidan foizlar va nyustoykani hisoblash davom etilmoqda. Bu esa aholi va tadbirkorlik subyektlarining qarz yuklamasini oshishiga, moliyaviy qiyinchiliklarni boshidan kechirayotgan tadbirkorlarning faoliyatini to'xtatib qolishiga, shuningdek kredit tashkilotlari portfelida kreditlar bilan bog'liq muammoli obyektlarning ko'payishiga, qarzdorlarning kredit tashkilotlari oldidagi majburiyatlarini ortishiga va o'z-o'zidan ko'plab e'tirozlarni kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. Aytish joiz bo'ladiki, qonun aholi va tadbirkorlarga mikroqarz yoki kredit olib foydalanish jarayonlarini kengaytirishga, ular tomonidan kreditlarni qaytarish qobiliyati yaxshilanishiga zamin yaratib, aholini va tadbirkorlarning moliyaviy mablag'lar hamda xizmatlarga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish bilan birga ularning ishchanlik faolligini oshirishga, ushbu yo'nalishdagi mavjud muammolarni hal etishga xizmat qiladi. Qonun qizg'in muhokamalardan so'ng ma'qullandi. Senatorlar bugungi yalpi majlisda yong'in hodisalarini oldini olishga qaratilgan yangi norma kiritilayotgan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi masalani ham ko'rib chiqyaptilar. Xo'sh, qanday yangi norma kiritilyapti? Ma'lumki, keyingi paytda mamlakatimizda yong'inlarni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar ko'rilayotganligiga qaramasdan, ayrim hollarda aholining ijtimoiy hayotida tadbirkorlik subyektlarida mana shunday yong'in hodisalar ro'y berayotganligiga guvohi bo'lib turibmiz. Birgina o'tgan yilni oladigan bo'lsak, bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda 10204 ta mana shunday yong'in holatlari ro'y bergan. Bundan 251 odam jarohatlangan, 79 ta fuqaro esa vafot etgan.
Qonun muhokamasi chog'ida ta'kidlandiki, ushbu qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda o'rmonlarda yong'in xavfsizligi talablarini buzish, agar yong'in chiqishiga olib kelgan bo'lsa, ma'muriy javobgarlikni belgilash ko'zda tutilmoqda. Bunda ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxs kodeksning 38-moddasiga muvofiq ma'muriy huquqbuzarlik oqibatida keltirilgan zararni qoplashdan ozod etilmaydi. Shuningdek, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirishlar kiritilib, yong'in xavfsizligi qoidalarini buzgan huquqbuzarliklar nisbatan qo'llaniladigan jazo sanksiyalarini oshirish ko'zda tutilmoqda. Asosan mana shu bila turib, ogohlantirishlar ola turib, shunga e'tibor qo'yganligi uchun yong'in xavfsizligiga olib keladigan bo'lsa, o'ziga va o'zga mulkga zarar yetadigan bo'lsa, 10 barobargacha ma'muriy javobgarlik va 10 barobargacha hisoblash BHMda jazo chorasi. Bundan tashqari, masalan, jismoniy shaxslarga va yuridik shaxslarga alohida tushuntirishlar bersa ham bir marta bo'lib, keyin yana takrorlaganmiz, yana jazo chorasi kuchaytirilyaptiki, albatta mana shu tizimlarning yo'lga qo'yilgan taqdirda o'sha yong'in xavfsizligi bo'yicha masalalarni xalqimizga tushuntirish yetkazish masalasiga e'tibor qilyapti. Yoki mana qarang, birgina 2023 yilda 10 mingdan ortiq yong'in holati sodir bo'lgan, yoki salkam 300ga yaqin odam shikastlangan, yoki 79ta odam bo'lgan, yoki 270 milliard so'mlik ziyon ko'rgan. Shuni tushunmasligi, shuni bilmasligi betiborsin. Albatta bugungi qonun bilan, shu 4 modda bilan ko'rsatilyaptiki, bunga alohida tushuntirish berilyapti. Bundan qanday foydalanish, buni qanday himoya qilish masalalariga e'tibor qaratilyapti. Albatta o'ylaymizki, xalqimiz, davlat idoralari, boshqa jismoniy shaxslar bunga e'tibor beradigan fikrdaman. Senatorlar ushbu qonunni ma'qullagach, O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga fuqarolarning ijtimoiy himoyasini yanada kuchaytirishga qaratilgan o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni, shu bilan birgalikda Oliy Majlisning bola huquqlari bo'yicha vakili bolalar ombudsmani to'g'risidagi qonunni muhokama qilib ma'qulladilar. Bolalar ombudsmani to'g'risidagi qonunda bolalar ombudsmanining asosiy vazifalari, huquqlari, majburiyatlari aniq belgilab qo'yilmoqda. Shuningdek, bolaning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlariga taalluqli masalalar larga doir qonunchilik hujjatlari loyihalari bola huquqlari bo'yicha vakil bilan kelishishi majburiy tartib sifatida belgilab qo'yilmoqda. Aytish kerak, bundan tashqari mana hamkor tashkilotlar ham ta'kidlab o'tishdi, biz hozirda ham bu jarayonni olib boryapmiz. Ya'ni hamkor tashkilotlarimiz huquq muhofaza qiluvchi organlar, ya'ni Ichki ishlar vazirligi, Bosh prokuratura va sud bilan bevosita bu jarayonda ishlayapmiz. Bola manfaatlariga ziyon yetgan har bir holatda tezkorlik bilan choralar ko'rishga va bu borada samarali hamkorligimizni olib boryapmiz. Lekin albatta bu jarayon to'liq qonuniy tartibga solinsa, bu ishimizni, faoliyatimizni yanada to'g'ri va samarali amalga oshirishga zamin yaratadi. Endi siz ta'kidlagan qizlarni erta turmushga berish faktlari haqida aytadigan bo'lsak, bu ham aslida jismoniy va jinsiy va boshqa turdagi zo'ravonlikdek xuddi shunday bolaga zulm ko'rsatish, ya'ni bolani majburlab uzatishga, turmushga berishga urinish hisoblanadi. Afsuski, chekka hududlarimizda bugungi kunda 14 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan qizlarni unashtirish, keyinchalik esa 18 yoshgacha ularni turmushga berish holatlari hali hanuz saqlanib kelmoqda. Mana statistika murojaat qilsak, 2023 yili o'zida sudlar tomonidan 54 nafar shaxs o'sha nikoh yoshini buzish, qonun buzganlik uchun javobgarlikka tortilgan. Va afsuski, bunday holatlar hozir ham aniqlanyapti. Bizga hattoki ana shu murojaat qilyapti bolalarni o'zi, qizlarni o'zi shaxsiy murojaatlar orqali shunday holatlarni bildirishyapti. Biz buni hamkor tashkilotlar bilan oldini olyapmiz. Muhokamalar yakunida qonunni ma'qullash haqida Senatning tegishli qarori qabul qilindi. Yalpi majlisning ikkinchi ish kunida 2030 yilga qadar mamlakatimizda gender tenglikka erishish strategiyasini 2023 yilda amalga oshirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar dasturida belgilangan vazifalarning ijrosi hamda 2024 yilda amalga oshirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar dasturini tasdiqlash to'g'risidagi masala ko'rib chiqildi. Dastlab 2023 yilda gender tenglikni ta'minlash hamda ayollarning ijtimoiy va siyosiy hayotdagi rolini oshirish yuzasidan qilingan ishlar sarhisob qilindi. Shuningdek, senatorlar Andijon viloyati hududlarini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan yo'l xaritalarining 2023 yildagi ijrosini ham ko'rib chiqdilar. Ta'kidlanganidek, yo'l xaritalari ijrosi doirasida viloyatni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, aholi turmush darajasini yanada yaxshilash, yangi ish o'rinlarini yaratish, aholi bandligini ta'minlash va tadbirkorlikni rivojlantirish borasida salmoqli natijalarga erishilgan.
Andijonda ham albatta bu 100'dan ortiq chora-tadbirlar belgilangan. Mana shu chora-tadbirlarda bu shu 2024 yilda fevralgacha qo'yilgan talablar bajarilgan. Hammasi bajarilgan, lekin ayrimlarda turli xil shu vazirlik idoralari bilan hokimiyatda yoki hokimiyatda o'zidagi jarayonlarga jinday yetishmovchilik holatlari bo'ldi. Buni oxiri shu mablag' masalalariga to'g'ri kelganlarni yechib berilgan qismlari faqat mablag'lar kechroq tushib qolganlik. Ana shu buni oxiriga yetkiz, bino masalan yoki bino yoki ana shu maktab yoki bog'cha yoki boshqa narsa oxirigacha yetmay qolishingiz bor. Mablag' keyinroq tushganda, lekin mana shu yanvarga desa yanvarga emas, endi bitar, fevralda bitar. Mana shu masalalar ijobiy hal qilindi degan fikrdamiz. Albatta buni hisobotini eshitdik. Mana ishchi guruh tuzilgan, bir emas, ikki marta. Birinchisi muhtaram raisimiz o'zi borib, sayyor yig'ilish kengashi senatni kengashini o'tkazib keldi. Albatta mana keyin endi shu jarayon qanday bo'layotganligi haqida ham fikrlar berildi. Yalpi majlis davomida Toshkent viloyatida tadbirkorlikni rivojlantirish va investitsiyalarni jalb qilish holati ham muhokama qilindi. Ta'kidlanganidek, Toshkent viloyatida tadbirkorlikni rivojlantirish va investitsiyalarni jalb qilishda qator ijobiy natijalarga erishilgan. Xususan, investitsiya dasturlari doirasida 958 million dollarlik 763 ta loyiha ishga tushirilishi natijasida 23296 ta yangi ish o'rinlari yaratilgan hamda o'tgan yilda 901.3 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kreditlar o'zlashtirildi. Faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlik subyektlari soni 61 ming tani, shundan 38 ming tani xo'jalik yurituvchi subyektlar, yuridik shaxslar, 23 ming tani yakka tartibdagi tadbirkorlar tashkil etgan. Majlis davomida senatorlar tomonidan viloyatda tadbirkorlikni yanada rivojlantirish va investitsiyalarni jalb etishda yo'l qo'yilgan kamchiliklar mas'ul vazirlik va idoralarga ko'rsatib o'tildi hamda bu borada ishbilarmonlik muhitini yaxshilash, tadbirkorlik sohasida mavjud talablar va tartib-taomillarni soddalashtirish bo'yicha qator takliflar bildirildi. Albatta, har bir yalpi majlisda inson hayoti, uning qadr-qimmati, ijtimoiy himoyasi yoki bo'lmasa mamlakatimizning ijtimoiy iqtisodiy siyosiy hayoti bilan, tashqi hayoti bilan bog'liq bo'lgan bir qator yangi qonunlar senatorlar tomonidan ko'rib chiqib ma'qullanadi. Aytish joizki, bugungi yalpi majlisda ham xuddi ana shunday ahamiyatga ega bo'lgan qonunlar qabul qilindi. Ularning orasida yangi qonun, bola huquqlari bo'yicha vakil, ombudsman to'g'risidagi qonunni qabul qilinganligini aytib o'tish joiz bo'ladi. Muhtaram yurtdoshlar, efirda parlament vaqti ko'rsatuvi bo'ldi. Biz bugungi dastur orqali sizlarni Oliy Majlis Senatining navbatdagi 50-chi yalpi majlis tafsilotlari bilan tanishtirdik. Albatta, keyingi ko'rsatuvlarimizni kuzatib borsangiz, bugun ma'qullangan qonunlarning mazmun mohiyat bilan batafsil tanishtirib boramiz. E'tiboringiz uchun tashakkur, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining hafta davomidagi muhim yangiliklarni yoritish maqsadida biz reportajimizni boshlaymiz. Odatdagidek xalqimizning hayotini yaxshilashga xizmat qiladigan qonun loyihalari dastlab fraksiya yig'ilishlarida, so'ng esa yalpi majlisda xalq vakillari tomonidan muhokamalarga sabab bo'ldi. Shuningdek, nazorat tahlil tadbirlari orqali ham xalq vakillari joylarda o'rganish ishlarini olib borishdi. Hozir shular haqida batafsil to'xtalib o'tamiz. Dushanba kuni bo'lib o'tgan fraksiya yig'ilishlarida dastlab huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olishga qaratilgan qonun loyihasi ko'rib chiqildi. Ushbu qonun loyihasi bilan Jinoyat kodeksi va Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish nazarda tutilmoqda. Xususan, ushbu o'zgartirish va qo'shimchalarga ko'ra yarashuv institutiga kiruvchi ma'muriy huquqbuzarliklar doirasi kengaytirilmoqda. Shu bilan birga qonun tashabbuskorlari yetkazilgan moddiy zararni qoplamagan jinoyatchilarga nisbatan jazoni yengilrog'i bilan almashtirish institutini qo'llamaslikni nazarda tutuvchi o'zgartirishlarni taklif etdi. Savol-javoblar davomida deputatlar ushbu hujjat inson huquqlarini yanada ishonchli himoya qilish, mamlakatimizda huquqbuzarlik pasayishiga hamda jinoyatdan zarar ko'rganlarning huquqlari ta'minlanishidan kelib chiqib, loyihani birinchi o'qishda qo'llab-quvvatladilar. Yig'ilish davomida kun tartibidan o'rin olgan boshqa qonun loyihalari va masalalar ham deputatlar tomonidan muhokama qilindi. 5 ta masalani o'z ichiga olgan navbatdagi yalpi majlisda esa 3 ta qonun loyihasi mavjud edi, ammo mas'ul qo'mitaning xulosasiga ko'ra huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olishga qaratilgan qonun loyihasini chiqarib yuborish bo'yicha qaror qabul qilindi. Shu masala bo'yicha ayrim bahslar muzokaralar kelib chiqdi, uni kecha shuni ruxsat bersangiz kun tartibidan chiqarib tashlasak.
Bundan sonra ise O'zbekiston Respublikasining qizil kitobiga kiritilgan kamyob va yo'qolib ketish xavfi ostida turgan o'simlik va hayvonot turlarini muhofaza qilishni yanada kuchaytirishni nazarda tutuvchi qonun loyihasi ko'rib chiqildi. O'rinli e'tirozlar va takliflardan so'ng loyiha konseptual jihatdan birinchi o'qishda qabul qilindi. Shuningdek, kun tartibidan o'rin olgan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni ikkilamchi ijaraga berish va ulardan samarali foydalanish tartibini takomillashtirishga qaratilgan qonun loyihasi ham ko'rib chiqildi. Bundan so'ng esa O'rmon xo'jaligi agentligi direktori Bakirovning O'rmon fondi yerlardan samarali foydalanish holati to'g'risidagi axboroti eshitildi. Eshituv davomida deputatlar davlat O'rmon fondiga kiradigan daraxtlarni to'liq raqamlashtirish yo'li bilan xatlovdan o'tkazish hamda daraxtlar reyestri tizimiga kiritish, O'rmon fondi yerlarining unumdorligini ta'minlash, O'rmon fondi yerlardan foydalanish borasida yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklarga to'xtalib o'tdilar. Savol-javob va muhokamalarga boy bo'lgan majlisda deputatlar tomonidan O'rmon fondi yerlardan samarali foydalanish yuzasidan atroflicha ma'lumotlar taqdim etilgani e'tirof etilib, axborot ma'lumot uchun qabul qilindi. 9-fevral buyuk shoir, mutafakkir, atoqli davlat va jamoat arbobi Alisher Navoiy tavallud topgan kun. Nafaqat turkiy tilli mamlakatlarda, balki dunyoda Hazrat Navoiy tavalludining 583 yilligi keng nishonlanmoqda. Ushbu kunda butun o'zbek xalqi shoir xotirasini yodga oladi, g'azallaridan namunalar o'qish orqali hurmat bajo keltiradi. Jumladan Quyi palataning fan, ta'lim, madaniyat va sport masalalari qo'mitasi hamda yoshlar masalalari bo'yicha komissiyasi hamkorligida ham ushbu sanaga bag'ishlangan Alisher Navoiyning adabiy merosida fiqh masalalari mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Tadbirda buyuk ajdodimiz nafaqat ilmiy ijodiy, balki milliy davlatchilik va adolatli jamiyat barpo etish borasidagi faoliyati bilan ham jahon tarixida o'chmas iz qoldirgani alohida e'tirof etildi. Qayd etilganidek, Alisher Navoiyning buyukligi va xalqimiz tarixidagi xizmatlari mutafakkir shoirligi bilangina belgilanmaydi. U badiiy ijod jabhasida qanchalik tengsiz bo'lsa, ilmda ham shunchalik benazir. Navoiy asarlarida davlatchilik asoslari, inson huquq masalalariga alohida e'tibor qaratilib, farovon jamiyat, adolatli boshqaruv g'oyalari aks etgan. Tadbir davomida Qonunchilik palatasi deputatlari bugungi kunda Alisher Navoiyning adabiy merosi, xususan uning huquqshunoslikka oid qarashlari keng miqyosda o'rganilishi, yoshlarning tarbiyasiga singdirilishi zarurligini qayd etdilar. Quyi palataning sanoat, qurilish va savdo masalalari qo'mitasi tomonidan Transport vazirligining avia va temir yo'l transportlarida fuqarolarga xizmat ko'rsatish sifatini oshirish borasida olib borilayotgan ishlar to'g'risidagi axborot eshitildi. Eshituvda ta'kidlangandek, 2023 yilda mamlakatimizdagi 11 ta xalqaro aeroport va uchish-qo'nish maydonchalari orqali 85702 avia qatnov amalga oshirilib, 10,409,000 yo'lovchiga, 70,870,000 tonna yuk va pochtaga xizmat ko'rsatilgan. Turli xil aviatsiya xizmatlarini ko'rsatuvchi aviakompaniyalar soni 9 ta 15 taga yetkazilgan. Shuningdek, havo kemalari parki bo'yicha milliy aviaparkimizga xorijdan 28 ta havo kemasi olib kelinib, ularning umumiy soni 75 taga yetgan. O'zbekistonga tashrif buyuruvchi xorijiy turistlar oqimini keskin oshirish, ularga dunyoning istalgan mamlakatidan O'zbekistonga to'siqlarsiz yetib kelish imkoniyatini yaratish maqsadida eng yirik parvozlar geografiyasiga ega bo'lgan aviakompaniyalar baza qilgan Istanbul, Dubai, Frankfurt va Seul kabi xalqaro hub aeroportlarga haftalik parvozlar yo'lga qo'yilgan. Ishtuvda sohada amalga oshirilayotgan ishlar bilan birga ayrim kamchiliklar ham borligi qayd etildi. Xususan bugungi kundagi yangi tashkil etilgan aviakompaniyalar tomonidan olib kelinayotgan havo kemalari va ko'rsatilayotgan xizmatlar sifati qoniqarli emasligi, rezident aviakompaniyalarni mahalliy va xalqaro yo'nalishlardagi parvozlarga tayinlash va chastotalarni taqsimlashda aniq mezonlarning yo'qligi deputatlarning tanqidiga sabab bo'ldi. Eshituvda kun tartibidagi masala yuzasidan qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi. Bu Qonunchilik palatasining yakuniga yetgan haftadagi asosiy tadbirlarigina xolos. Jarayonlar haqida tezkor va batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimizni va parlament.gov.uz saytimizni kuzatib borishingiz mumkin.